ashulachilarimiz baribir milliy san'atimizni mezonini tashkil qilishyapti hozir. Lekin ularni ketidan ergashib kelayotgan ulardan ko'ra yoshroq, ulardan ko'ra yoshroq yosh avlodni avaylashimiz kerak. Bir marta qoqilsa yoki bir marta sal haligi hayajon tufayli, boshqa tufayli beayb parvardigor yanglishadi hamma, o'zimiz ham yanglishganmiz. Hamma san'atkorlar, ayniqsa ommani oldiga chiqayotgan paytda yosh iste'dodlar, hali nihol iste'dodlar albatta ozgina hayajonlanadi, to'lqinlanadi. Muvozanat ozgina buziladi-da shu hayajon tufayli. Buni yaxshilikka yo'yish kerak, aksincha. Nimaga? O'sha mas'uliyatni his qilish tufayli kelib chiqadi hayajon. Man shuni ma'qul qilarmikinman? Man ishonchni oqlay olarmikinman degan bir mas'uliyat tufayli. O'rni ham tekisroq etinglar, sernola qilmanglar unaqa qilib. Nay bo'lsin, ola qilmanglar unaqa narsalar. Xayolchilar bo'lmaydi. Nay tekisroq qilinglar o'shani. Chosin deyapti. Ketdik. Tinchlik. Bo'pti. Kuyladım bakşi buldum, davralar nakşi buldum. Hamma gel yakşı buldum, yaman buldum yavr çüne. Kuyladım bakşi buldum, davralar nakşi buldum. Hamma gel yakşı buldum, yaman buldum yavr çüne. Dedim küygende, armonlarını tüygende, könül üçün sügende, yaman buldum yavçüne. Yalnız edim küygende, armonlarını tüygende, könül üçün sügende, yaman buldum yavçüne. Thank you.
uchun.